Optikaning otasi. Qadimgi olimlar yorug'lik va insonning ko'rish qobiliyati haqida noto'g'ri tasavvurda bo'lishgan. Emishki, odamning ko'zi atrofga yorug'lik tarqatadi. Ko'zimizdan chiqqan shu yorug'lik jismlarga tegib, ortga qaytganida biz narsalarni ko'ra boshlaymiz. Ammo musulmon olimi Ibn al-Haysam birinchi bo'lib bunday qarashning xato ekanini aytadi. Ko'zdan hech qanday nur chiqmaydi. Aksincha, quyoshdan taralgan nur jismlarga urilib, so'ng ko'zlarimiz tomon yo'l oladi. Hasan ibn al-Haysam 965-yili Iroqning Basra shahrida dunyoga keladi. U optikaning otasi hisoblanadi. Ya'ni ko'zoynak, mikroskop, teleskop, fotokamera, videokamera kabi yuzlab optik qurilmalarning ixtiro qilinishida Ibn al-Haysamning ham hissasi bor. Chunki olimning Optika nomli kitobi butun dunyoga ma'lum va mashhur. Ibn al-Haysam qorong'u chodirning ichiga kirib, chodir devoridan kichik bir teshik ochib qo'yadi. Olim shu teshikdan kirgan nurni o'rgana boshlaydi. Tajribalarning birida nur tashqaridagi tasvirni ichkariga olib kirayotgani ma'lum bo'ladi. Aynan mana shu kashfiyot tufayli 8 asrdan so'ng fotokamera ixtiro qilindi. Bundan tashqari, olim ko'z va uning tuzilishi borasida ham ko'plab tadqiqotlar qilgan. Optika kitobida hatto ko'zdagi nerv tolalarining suratlari ham berilgan. Bu tibbiyotda ko'zning ichki tuzilishi chizilgan ilk suratlar edi. Bu qiziq. Ibn al-Haysam g'arbda Al-Hazen nomi bilan mashhur. Oydagi kraterlarning biri olimning sharafiga Al-Hazen deb ataladi.